Bonu, sizga sovg'a olib kelgandim. Men sovg'a olishni ham, berishni ham yomon ko'raman. Men har ikki holatni ham yaxshi ko'raman. Sovg'a berishni ham, sovg'a olishni ham. Xo'p, nega chaqirdingiz? Vaqtimni olyapsiz. Uzr. Bilmagandim vaqtingizni olishimni. Menimcha endi foydasi yo'q. Chunki vaqtingizni bo'ldim. Ha, aytgancha. Mana bu sizga. Yoqdimi? Yoqmadi. To'g'ri qildingiz. O'zi tillamas, kumush olgandim. Ko'nglim chopmayotgandi. Menga boshqa sovg'a olmang. Uchrashmang ham. Mabodo to'yimiz bo'lsa ham, to'yimiz kuni qochib ketaman. Qayerga qochib ketasiz? Joyini aytsangiz, olib kelishim osonroq bo'lardi. Endi qayerdan izlashni bilarmidim deyman-da. Maldivdan, Gavayidan, narigi dunyodan bo'ldimi? Nikohi ham, to'yi ham jonimga tegdi. Men sizni yomon ko'raman. Men bo'lsa sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rishda davom etaman. To'y kuni qochib ketaman. Sharmanda bo'lib qolasiz. Mayli, roziman. Shu bilan ko'nglingiz joyiga tushsa bo'ldi. Men ketdim. Ha, shoshmang, o'zim olib borib qo'yaman. Ha? Ketish oldi piyoda yurib-yurib olay, mazza qilib. Aha, mayli. Men ishlarim bor edi. Siz piyoda ketavering. Oq yo'l. To'xta. To'xta dedim. Nima qilganing bu? Ha? Endi chelakni o'zing to'ldirib kelarsan. Ko'rmayapsanmi changlarni artyapman. Men unga tegmayman, oyi. Voy, Baribir qochib ketaman. nima? Qochib ketaman. Ayt, qayerga qochasan? Sharoit qilib beramiz senga. Baribir qochib ketaman, oyi. Ay qizim, nima shovqini? Tinchlikmi? Ko'rmayapsizmi, oyi? Tegmayman unga, qochib ketaman deyapti nabirangiz. Qizim, ko'nglingda birortasi bormi? Bo'lsa ayt. Vaqtni qaytarib o'shalarni qabul qilamiz. Hech kimni yaxshi ko'rmayman. Yo'q hech kim hayotimda. Shunday degin. Unda seni yaxshi ko'radigan birortasi bo'lsa ayt, kelsin. Ha, endi yuraman ko'cha-ko'yda. Kim meni sevar ekan, kim menga uylanar ekan deb. Oy, tavba qildim. Qarang oyi, gaplarini qarang. Bolam, vaqtdan boshqasi senga munosib emas. U o'qigan, tushungan. Eng yaxshisi seni yaxshi ko'radi. Buvi! Ering sevdi, eling sevdi degan naql bor eskilarda. Bu nikohdachi bir sir bor. Er xotin bir-biriga nikoh orqali bog'lanadi. Ha? Yo'q! Men tegmayman unga, men bog'lanmayman, buvi. Hoy, Tinch qo'yinglar. Voy astag'firulloh. ko'ryapsizmi oyi? Qaysarligini? Ha.